Ana, avtobus ham keldi. Qani yuring, otam. O'tiring, bobojon. Baraka top, bo'tam. Qaydasan, chiptachi? Pulni kim oladi? Hozir chiptachi yo'q. To'lamasangiz ham bo'ladi. Bunaqa qilig'ingni qaytib ko'rmay, bola. Qizishmang, otaxon. Insof berib qolar. Qorasuv Yashnobod, Yangiobod Qo'yliq. Ha, poytaxtda avtobuslar kartaga o'tibdi-da to'liq. Bizda karta yo'q-ku. Ana, bankda bersa kerak. Kimdir bank dedimi? Kimga bank kartasi kerak? Talabamisan? Senga men to'layman. Ma, Titillat qani. Ikkitaga uraymi? Bittaga. Bo'ldi. Yo'l kira hal bo'ldi. Behayo. Kunim kissavurga qoldi. Boboy puxta ekan. Yana nima bo'ldi? O'tgan oy biz sizga karta beruvdik. Qani o'zingniki? Yo'qotib qo'yuvdik. Endi yo'qolganini o'rniga yangi karta qilib berasiz-da. Jamoat xizmatida Xalq banki kamarbasta.